Alov qo'rqmaydi deb kim aytdi? Ana gestesh qoda olsa tugadi uydik. Bravo, qarsaylar bo'lsin, qarsaylar. Bularga qarsaylar bilan Islam yangi blog o'chamiz. Yopilsin. De yop, ele nech pul ketsa ham? Mayli. Nima degan qimmat? Taqtaki yoqdimi yo? Yo'qim, like'ni bossin, like. Like'ni bossin, ha? Ha, men to'liq like bossin. Sizlarga Turkmaniston non, Tojikiston non obunachilarimizdan qaynoq salom olib kelaman. Salomat bo'lsin, zo'r yashasin. Hey, assalomu alaykum. Bak mana shu yerda. O'sha qacha? Yo'q, tushadi ana yerda. Tomonga ketadi. Mana shu bitta yo'lakcha qoldirsangiz, o'sha savobda qolasiz. Shuncha savobdi buni. Mana bu yerda olamiz bo'ldi. Shunday qiling. Yaxshi insondan bog' qoladi deydiki, bizdan ham bir narsalar qolsa, mana shu Otabek akamiz uyiga. Nilufar Xondan sizlarga kattagon salom. Obunachimiz bor ekanlar, Nilufar Xon ekan ismlari. Sizlar hammaga salom aytibdilar xullas. Rahmat. Qaraylar aziz do'stlar, darvozaxonadan shunday kirib kelinadi. U yoqda tualet bo'ladi. Tualetga ham tak bo'lojna yo'l qolgan. Hamda uyga ketish ham deydilar. Assalomu alaykum, Suroj Qashqir kanalining obunachilari, tuzukmisizlar? Tanjoningizlar sog'mi? Xo'rmanglar bu. Salomat. Qandaysiz? Charchashlar yo'qmi? Bo'lyaptimi? Mana aziz do'stlar, nasib bo'lsa stajga ishlarimiz ham tugamoqda. Alo, tog'a. Как дела, как дела? Bo'lyaptimi? Ha, charchashlar yo'qmi? Hammasi chotkimi? Elbek Так не стой. Я холостой. Қандайсыз? Зўрми, қандайсыз? Яхши кеттимби? Мана, ишлаётимиз. Мана, азиз дўстлар, сешкамиз, хуллас. Тамом бўлди. Ким кўрмаган бўлса, энди кўриб оласан, Худо хоҳласа, мана шундай бўляпти сешка, бу ёққа қаранг. Дарвозахонагача кетади полный. Қарайлар, азиз дўстлар, дарвозахонадан шундай кириб келинади, у ёқда туалет бўлади. Туалетга ҳам как положено йўл қолган. Hamda uyga ketishmadim dedilar. Anaga. Chotki. Chotkimi? Chotki yoz, bu bunga qo'shiladi. Chiki pukimi? Bu bunga qo'shiladi. Yakras uydan bemalol tualetga o'tib ketsa bo'ladi, ko'chaga o'tib ketsa bo'ladi, xullas. Hamda bir obunachimiz yozib qoptilar. Hamma yoqda stajga qitaylamanglar. Ochiq joy qolsin, gul pul ikkani debdilar. Albatta, manaka shuncha joy qolyapti. Biz ham o'shani nimasini olib shuncha joy qoldiramiz. Keyin qarang. Mana bu yerga bitta stupinka qo'yib ketingizlar. Kelga. Buva. Otabek keling. Ha. Atepe bo'ladi, kirishga uyga. Ha, bitta stupinka qo'yib ketingizlar o'sha yerga. Bo'lar, bo'lar. Va sizlarga bo'ki Nilufar Xondan sizlarga kattagon salom. Obunachimiz bor ekanlar, Nilufar Xon ekan ismlari. Sizlar hammaga salom aytibdilar xullas. Rahmat. Salomat bo'lsinlar. Salomat bo'lsin. Xashavga kelinding. Shaxtam ekanlarmi? Bilmadim, bilmadim. Opa, opammisiz, singlimmisiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Rossiyadamisiz, O'zbekistondamisiz? Ota shalov so'ramoqdalar. Rahmat opajon. Xo'p, qani aziz do'stlar, ichkariga kiramiz unda, maniki ustalarimiz ham patologni tugatishdi. Ya'ni muboraklik ustalarimiz, do'stlarimiz mana ke patologni mana shunday qilib tugatishdi aziz do'stlar. Qanday ko'rinyapti? Yaxshi operator. Uchta xonamiz ham xullas polni patologi bo'ldi. Mana shunday ochib qo'yib, shamol kirsin. Ko'rib turganlaringizdek chiroyligina bo'ldi inshaalloh. Endi biz ham bitta material olib kelsak bu yoqqa. Material olib kelganimizdan keyin boshlaymiz remontni. Nasib bo'lsa 1-2 kunga katta o'zgarish bo'ladi inshaalloh bu yerda. Sizlardan faqat shu like, kommentariy qilib qo'llab-quvvatlab tursanglar inshaalloh shu bir haftaning ichida uyni polni tugatmoqchimiz. Final aziz do'stlar, tez kunda final. Nima deydi? Bu uyni ichini o'zimiz remont qilmoqchimiz aziz do'stlar. Bizani ham mehnatimiz tegsin mana shu uyga. Qissamiz deysin. To'g'ri, biz ham harakat qilyapmiz yugur-yugurlar bilan, tashkiliy ishlar bilan.
Ne nima deydi? Yaxshi insondan bog' qoladi deydik-ki, bizdan ham bir narsalar qolsa, mana shu Otabek akamiz uyiga. Shuning uchun polni o'zimiz remont qilamiz, ichini xudo xohlasa. Nasib bo'lsa, aka, 3 ta xonamiz ham bo'ldi patologlari, ko'rib turganlaringizdek. Bu birinchi xonamiz, hamda bu. Bu esa ikkinchi xonamiz bo'ladi, aziz do'stlar. Aka. Va bu esa katta xonamiz bo'ladi. Xullas, hammasi chekib-pukib chiqib chiqyapti. Bu yoqqa obunachimiz aytgan ekanlar, bitta stupinka qoldirdi. O'zi planda bor edi bu yoq. Menimcha adashmasam, elektrik akamiz menimcha-da rasmlardan o'sha kishiga o'xshadilar. Bu yoqda bizatilni bo'ladi, chunki bu yoq planda ham bor edi. Xo'p, qozon o'choqlar debdilar obunachimiz. Qozon o'choq qolgan kirpichlarni qozon o'choq qilinglar deb. Xo'p, bo'ladi, qilamiz. Xudo xohlasa hammasini qilamiz. Bizning ham planimizda bu o'sha qop ketayotgan g'ishni qozon o'choq qilish mana bu yoqqa. Nasib bo'lsa endi. Xudo xohlasa tez kunda final o'shanga qarab harakatdamiz biz ham inshaalloh. Mana bu yoqda ikkita bekorchi o'yin o'tiribdi. Bu yoqda satillar bo'sh yotibdi. Bekordan degan? Ha? Nima edi? Bekordan. Nima deyon? Qolgan aytinglar. Tushunmagansizki. Va bu yoqda esa bu ham stresh ko'ryaptilar aziz do'stlar. Shunday bo'lsa yomon bo'lyapti, shamol shunday. Uklon qo'yapsizlarmi shunda? Ha? Chayni qaraylar. Dilchitog'an kayfiyat yo'qda, Dilchitog'a. Bilmasam nima bo'ldi sizga, nima qo'ydi? Xomushsiz-da. Sabko yo'q, Otabek aka? Bizlar qolgan uchlar. Ha? Bular xalaq chiqdi. Hamda men bu yoqda aytdim-da, Otabek aka. Va, ko'chan changini qaraydi. Xomushga boramiz. Aziz do'stlar, olifta garchilikka yuymaysizlar, iltimos, mana shu achkimni topib olay, ko'zimda allergiya ham bor shamolga, sirasi. Qizarib ketdi shuning uchun. Otabek bu yoq qanday bo'layotgan bo'ldi xullas? Qanday bo'layotgan bo'ldi aka Otabek? Mana mana shu yerga tushadi. O'sha yoqqacha? Shunga tushadi, ana bu yerga. Bitta bunga ketadi. Mana shunga bitta yo'lakcha qoldirsangiz, va savobda qolasiz. Shuncha savobdi buni. Mana bizdan olamiz bo'ldi. Shunday qiling. Nasib bo'lsa, nasib bo'lsa qanchada bo'lasizlar? Nima deydi? Mana hali Bir soatli, bir soatli. Bizga shu loy kirishgani bo'lyapti-da. Biz ham boraylik bo'lmasa, ustimizni almashtirib kelaylik. Bir bloger ukaxonimiz ko'pchilik tanlaydi. Oybek tog'aning uyidan kelyapmiz hozir. Oybek tog'a farzandli bo'lib aqiqa qildilar hozir. Ilohim uni uzoq bo'lsin, umri bilan bergan bo'lsin. O'sha Oybek tog'anikidan kelyapmiz hozir. Ustilarimizni almashtirib kelaylik bo'lmasa, o'yinchuklarni kiyib kelaylik biz, ha? Ustoz, biz uyimizga kiyimlarimizni almashtirib kelaylik, xudo xohlasa kelib sizlarga. Yana ham qiziq joylarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Keldi-da, 500 kilo keldimi? 500, ha? 500 kilo mana kesimet keldi yana. Shu bilan chiqib ketasizlar-da? Yetadi. Ketdik aziz do'stlar, bo'lmasa bizdan uzoqlashmang. Video ostiga bitta-bitta like'ni bosamiz sizlarga. Qo'rqitdim men. Qandaysiz? Alov qo'rqmaydi deb kim aytdi? Assalomu alaykum yana bir bor barchaga. Mana xudo xohlasa biz qaytib keldik. Endi bu yoqdan tushib olamiz. Вообще yo'qsizlar, lekin operator shundoq kelingda menga bir joydan telefonni uzatingda. Qurdimi? Qurib ketibdi-ku. Mana aziz do'stlar, yuqoridan sizlarga bitta ko'rsataylik. Ustalarimiz nima ish qilishyapti? Rasul bu, Dilshitog'a charchamadinglarmi? Yo'q. Qanday bo'lyapti? Zo'r chiqibdi lekin. Like bosing, like. Like'ni bossin, ha? Ha, to'liq like bossin.
Sizlarga Turkmanistondan, Tojikistondan obunachilarimizdan qaynoq salom olib kelaman. Salomat bo'lsin, ko'p yashasin. Nilufarxon salom aytdilar bo'yna. Ha, ustalarimizni ham oxirga shayiz do'stlar, xudo xohlasa. Tualet qilmayotgan bo'ldingizlar? Ko'rayotgan bo'ldim-bu? Ha, вообще udar. Tualet. Tualetni ham qildingizlar? Bitta tisim qoldi. Bitta kelaman dedim. Bugun dam olasizlar? Nima? Nima dam olasiz? Yaxshi, ko'chachi. Urta elasizlar ko'z. Ha. Mana bo'lursin. Sizlar ketmaysizlar? Qayerga? Uyga? Uyga nima bilan? Turata edi. Bo'ldi, tamom akosi. Shunga shuncha vaqtmi? Shunga urush shartmi? Janjal qilish shartmi shunga? Ye. Elbi tog'as qanday bo'lyapti? Kiyo bola. San qator bo'lib uylanib farzandlik ham bu bo'ldi. Hali ham san uylangan yo'qsan. Ha, tepa taxtalar qolib ketibdi, shularni olib tushish kerak. Ko'rayapsizlar, tepa taxtalar qolib ketibdi, shularni olib tushish kerak. Qachon uylanasan san? Soqolli ham oqib ketar. Boshqa narsalar ham bo'lasan, yuribsan shu turishda. Aziz do'stlar, mana kechki efirlarimiz yuqoridan ko'rishlaringiz mumkin. Qanday vaqtda chotkimi? Voy, bo'lsa shamol. Do'stlar, qalay bo'pti stejka? Anaqa. Ha? Uje bu yoqdan spokoyno yursa ham bo'ladi. Davazani yopib qo'ysam, hech kim urushmaydimi, Otabek aka? Ha. Davazani yopib qo'ysam, hech kim urushmaydimi? Yo, shamol kelyapti. Ha? Kelyaptimi? Shamol kelyapti. Yopib qo'ysin. Te yopaylik, necha pul ketsa ham? Mayli. Nima degan qimmat? Taxta tiyaptimi yo? Taxta tiyapti. Yo, qimmatcha, men pastaki. Ha, men bumi? Yo'q otgan. Bo'ldi, bo'ldi. Ana. Ana kuyding dediki. Qani? Ana. Qanday? Bo'lsa yana ku. Taxta bo'dan yo'qdi. Olib taylaym. Olib taylaver taxtani. Ana kuyding dedi. Bu yerda bosmayotganim hali qurimagan aziz do'stlar, shuning uchun bosmayapman. A? Qurmagan hali. Xullas. Ana. Qalay bo'pti? Вообще чёткими? Ko'rinish yaxshimi? Ana xudo xolasa stejkamizni ham. Necha bir 5 kvadrat chiqmaydi, ha? Ozgina joy qoldi. Ozgina joy qoldi, xudo xolasa. Keyin mana qaraysizlar. Tualetni ham bosuvingizda gaplashamiz. Ha, kelaman, hozir chiqdim menga, so'ra. Hozir kelyaptimki? Yo'q. Ettaga ham? Ketmaysizlarmi? Yo'q, dishga qiyotamiz. Ha. Etti talab kela, tualetni ham qilingizlar birdan. Ozgina qaraman. Ha. Mana ketib tualetimiz ham chappa. Chala qolib ketdi. Hammasi ana shu odam aybdor. Turishon qaraylik. Dollar bo'ni ham kutib o'pti. Dollar bo'l, sira top e. Shoh. Sira qoldiki ya. Ha. Nima bo'lib ketgan? Ular yo'ldan chapchab kelganda uzoq yo'ldan, ha? Bu yoq ham qurib qoldi ha o'zi. Bu yoq ham quridan aka. Ajoyib, ajoyib. Endi Otabek aka. Hozir yoq qo'yilmay eshik. Ha? Ochib qo'yish kerak, quriyotar shamol. Ha, shunday ham qurib ketaveradi. Shunday qurib gipnoz qilaman. Kichigina yopiq tursin, qanchi necha pul ketsa. Ayoqda olmadi. Maylimi? Ayog'im yo'qmi? Ayog'im. Ah, kelin. Yangi nasib. Bu nima modam aka? Bu modam bu. Pul yo'q, qayerdan olaman? E.
Naskopçiliği bulam, ne kadar mı? Kudam kahraman kila. Ben hiç istemiyorum, sabah top kileydim diye yani nask. Naskop kileyim indi, bu bulan naskop kide mahcumsuz. Ne mi ola sen yavrum sen, ben yakarım. Şimdi nefes alıyorum, şimdi ağız da açarız ki, o şaşırdı, kovamam da ki ama. Ha, yine ne mi kileyim ben ama? Böyle de, itte uyuda, iki yıksı naskile bu şalama. Ne mi kileyim, teyleyim ben bu naskini. Yok ya, bu barakeli naskini, ne mi teyleyesin bunu? Onkarın? Ben mama kurdu bunu. Mama kurdu. Ben ne kültürü edeyim? Siz var şimdi modni naskile anki yaskı mı ya, onkarın? Ha? Ha? Her ne ki kızı, bu kızı? Mala diyor şimdi naskile anki yaskı. 30 kızı. 30 ge? Oğlunuz ne içeye girgen? Hayır bile, mayda aldı. Bir gavuz askerde de. Oğuz ne içe yaşta, ne içe yaşta sen? Girme ama. 10 yaş yüzde farzantlı bugün egensin ha? Hmm. Yapıyor. Belki oğuzu tıklandırız. Dadam kımmetke tıklamayın dedi ki. Dedekiyle bu sen asrasın, ben yoş güne yürüyeyim. Ukekiyle bu sen dedeyi karış gire. Ukekirem? Ukekiremse dedi karasa ama yoşur ama. Karımayım anda. Şun ne? Bana böyle karıp koptu. Hiç kötü ülkeli ki. Karışına gel böyle ye. Davay işte kanı. Bu an kanı kanıtmışlar. Böyle karı da ilk güç. Boyam ne var asıl soğunlu da. Ne var lan? Ha. Bazdan atmaz ne var lan soğunlu. Ne var lan soğunlu da odam. Kargan eki ni varan soğuna. Şimdi. Gapre. Ana mikrofon manya. Ve bu. E? Bu kanatla. Ha. Bu çatal. Lo katto mal. Lo katto. Yaaal, buldun mu hocam? Ben işlemiyim ama mikrofon. Bana kapırın yurttaşlığa bırakın. Ayy, ayyeteyim, ben. İçten buraya olacak. İptiz gelim yok, bana ayyeteyim. Kapırın kanı. Bana inni. Bana kapırın bu, inni. Ne diyorsunuz? Bunu ne diyeyim? Kutup kolu bile. Bu. Oga yok. Şimdi mikrofon kapırıyorum. Ne demek şu an? Davşiz. Ama yok ana. Bloggerle. Ama yok blogger bulup gittik. Buradan darak yok. Buradan darak yok. Bakın bak. Vaaa. Hamamız. Fiyorok kılıkasını. Kozu soldan çıkarıyor ama. Bana mikrofonu, uzun işe karışmasam. O neydi ha? Yok. Gelin mi? Mikrofonu alıp gelin. Aynen mikrofonu biz üçlüğümüzde. Acayip, acayip. Çıkan çocuğa kom yaptık da koklasa. Ota bir iki boyuna korktunuz mu dostlar ama? Ya ne korkam? Ne mi uçmuşsunuz? Ne buldum şimdi? Ha, korkan da yemin dedi ha şimdi. Bakan öyle top bastı. Doğru mu? Dolla bir baka çok gelirken. Hazırlık. Değil geliyoruz. Tünçlerini ye. Dolla bir baka çok gelirken. Yaptı yaptı. Loyla biz ortadı mı diyeyim anda o tabi ki. Kuçadan ama ortam diyeyim anda bu loyiz. Kalın kılavuz.
Kelin operatör kanalligin ko'rsataylik. Ko'rsating, hey ana. Sizga buning ichkagina bo'layotgan-ku. Qaranglar. Mana bu taxta tekis turibdimi? Pas balani ham bor. Taxtdan tayini ko'rsating operatör. Ko'ryapsizlarmi qancha joy qolyapti? Bu degani taxta nechchi beshlik, ha? Beshlik. Taxta beshlik bo'lsa, g'idati 7 sm bo'lyapti. Shunda shuka to'g'ramiz. Mana ke qaranglar, mana bu yerdan ham ko'rinib turibdi, ko'rib turganlar endi. Qalin yana. Sef sement bo'lyapti. Mashinalar o'ynab turadi. Otabek akasi ham qizlarga qaramaydi. Chunki bexotin bo'lamiz. Shuning uchun kamroq gaplashish kerak, mana qarang. Kim chiqaribdi yana, masallam qarang bo'lyapti da. Mana shuni to'g'risini aytayim. Tan olish martlik man tip o'tib ketdim o'z. Ha. Ikkita nasib qarz bo'lindi. Ikkita. Ikkita yani ikkita bo'ladi. Bo'ldi gapi. Nask sizdan aylansa kosi. Aylanib la ket. Kambag'alga shashlik ham o'qa. To'g'rimi? Yurtdoshla bila. Yaman ko'p nolli sizdan aya qarang. Aylayapti-da, shashlikka taylayapti yurtdoshla. Yo'q, men nolliman. Kambag'al pambag'al qilibdi. Kambag'alga deyapman, shashlikka o'qa. Yo'q, tushundim, vashe etdim. Undan oldingi gapda-da nask haqida ham. Siz boysiz-ku, aya qarang. Chiqdi-da, endi yo'q-da, yo'qdi, yo'qdi-da. Yo'q, yo'q, dedi. Qattiq bo'lmayaptimi bu? Sal qattiq-a. Suv sepinglar, suv. Suv sepinglar. Loychilar. Qattiq bo'lyapti loy. Bu qiynalyaptilar. O'zimcha men podizdolli stashka qilodim. Ha. Stashka hammamda taxta qo'yib qilinganda. Biz o'zimizcha mana shuncha joyda qilodik-da. Tortgandan keyin ipga qarab qo'yiladi-da bu. Ipga qarab qo'yilgandan keyin bir xil keladi. Mana endi bir mashinani haydab kirib. Машина сығады, әне деген спокойно. Стешке құлысын қан. Әлі финал болса, бек көп машин кіріп шығады ішкәріге. Дорым. Әлі нарсалан, оп кетші кере бұла, нарсала келеді бұяғда. Насып болса, 16 сет түйден, Дилшат тағы. Насып болса. 16 сет, Дилшат тағы. Анадағына да түй болады, құда қоқласы. Sokildi, qilish kerak. Sokildi. Oldim. Uni nima bilan chiqasizlar? Ha? Rika qo'yiladi. Nasib bo'lsa shu 7 talabdan shishlarni ham bosursizlar bo'ladi, Otabek aka. Sokil, tualet turibdi. Mana bu tasu chivor beraylik hozir. A bu bo'ldi-ku o'zi. Baribir ko'chalar chivor beraylik. Ha? Ko'chalarni ham. So'ng bu yerda oqlatursa bo'ladi. Tualet qilish kerak-da oqlatishdan oldin. Yo'q, oqlatursa tualetda dedi-ku. Yo'q, shikatubka qilinadi-ku tualetni ham keyin. Aloqasi yo'q, bunoqasi shikatubka bo'ladi. Yonki bo'ladi-ku. Bo'ladi, mana shunchasi bo'ldi. Endi bekor qolib ketganlaringizdan deyapman-da, to'xtab qolganlar. Qilamiz. Qilamiz, qilamiz. Ha, mayli. Ha, demak, mayli. Ana, aziz Xudo xohlasa stashkamiz ham tugadi uydichi va darvozaxonada ozgina joyimiz qolyapti-da, shunda Otabek aka. Ha. Stashkamiz tugadi.
Ana gösteriş ki Allah Allah sattı geldi üyüdüce. Yaşasın sola. Bravo. Kafseyle olsun kafseyle. Solaca kafseyle bulan. Oğlum yani blogger çamız. Yaşasın. Tahriye yok sana blogger mı? Bul bul. Xudo. Sen endi ertaga keyinki ertangi video roligimizda ko'rasiz. Davozaxonalarni ham bo'lganini, bo'lmasa biz hozir bu video roligimizni yakunlaymiz. Borishimiz kerak, ustalarga ujun olib kelishimiz kerak. Xudo xolasi aziz do'stlar, har doimgidek qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Like va fikr mulohazalarni kommentariyda yozib qoldirasizlar. Va mana shu Otabek akamizni xonadoniga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, Berbank kartalarimiz ekranimizning pastki qismida turibdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertagacha do'stlar.